Assalomu alaykum, Landshaft UZ telejurnalining aziz muxlislari, hurmatli gulsevarlar. Bugun dasturimizni tabiat qo'ynida olib borishga qaror qildik. Ko'rib turibsiz, men bir-biridan chiroyli gullar orasidaman. Ajoyib gulxona, ya'ni ko'chatxonadaman desam ham bo'laveradi. Va bugun ko'rsatuvimiz orqali sizlarga bir-biridan qiziqarli bo'lgan sahifalarni tayyorlab qo'yganmiz. Hozir ularni birin-ketin e'tiboringizga havola etishni boshlaymiz. Bizdan uzoqlashmang. Aziz muxlislar, ko'rib turganingizdek, ko'chatxonaning kiraverishida bir-biridan chiroyli palmalar o'rin egallagan ekan. To'g'risini aytsam, bu go'zal manzarani oldida o'zimni xuddi tropik mamlakatga tushib qolgandek his qilyapman. Bilasiz, bizda Gardenis World sahifasi bor. Londonda faoliyat yuritayotgan ham yurtimiz, landshaft dizayneri Bahromjon aka Abduxoliqov bugun ham yangi loyihalar bilan bizni hayratga solishga tayyor bo'lib turibdilar. Demak, tomosha qilamiz. Salom güzel tabiatımızın şahidoları. Welcome to the Gardeners World. Bog'bonlar dünyasına hoş geldinizler. Sizler bilen bugün ben Bahrom, yana London'dan. Bugün sizlerge şu London'da şimalda joylashgan uylardan biri de, yani şu yerde, şu uyni aldı tamamında çiroyli qilib bog' yaratdik. Klientten şuna kanka zakas düştü. Çiroyli qilib bog' yaratdik. Bu yerde yarım kuyosh, yarım salkın joy bir. Şu yerde çiroyli qilib mana proyektlarni qilib bog'ni yaratdik. Men endi sizlarni shu qilgan ishlarimiz bilan tanishtiraman. Mana hozir turgan joyim, ko'ryapsizlar. Mana sizlarga tanish bo'lgan o'simlik. Gartenziya. Biz hydrangea deymiz buni. Mana shu hamesha yashil bo'lgan gartenziya. Mana ko'ryapsizlar qanchalik gullarning kattaligini. Mana shu balandligi ham 2 metrdan oshiq. Mana shu tartibda chiroyli qilib, mana shu burchakka, ya'ni yarim salqin joyga shu gartenziyani ekdik. Qani bo'lmasa oynay jahon orqali men bilan birgalikda London sari olg'a do'stlar. Londonda shimolda joylashgan uylardan biri. Shu uylarning oldi tomonini chiroyli qilib o'simliklar bilan to'ldirdik, oldiga bog' qildik. Mana ko'ryapsizlar, ko'cha tomondan ko'rinish. Mana chiroyli qilib devorlar urib, mana devorni orqasiga mana shu variegated sariq va yashil lime green deyiladi. Variegated variantida o'simlikni devor sifatida ishlatdik. Ko'p holatlarda ivy ishlatiladi, lekin biz bu loyihamizda ivy ishlatmadik. Shunaqanga hamesha yashil bo'lgan variegated variantidagi o'simlikdan foydalandik. Eliagnes o'simligi hamesha yashil o'simlik bo'lib, 50 dan ortiq turlari mavjud. Bu o'simlikni barglari yashil, barglari sariq va oq aralashgan va och yashil va sariq aralashgan har xil rangli turlari bo'ladi. Yilda bir marta mayda oq rangda gul bo'lib gullaydi. Gullari uncha albatta ko'rinmaydi, chunki bu o'simlikning barglari o'zi chiroyini beradi. Bu o'simlik bir yilda 40 santimetrgacha o'sishi mumkin balandligi. Albatta o'simlikni ekayotganimizda oddiy tuproq ishlatiladi. Oddiy suv o'tkazuvchan tuproq bo'lishi kerak. Salqinga yoki yarim salqinga ekilishi mumkin. 100% quyoshda O'zbekistonda albatta dosh bermasligi mumkin. Sug'orish tartibi albatta suvsizlikka chidamli o'simlik. Keslash qishni oxirida yoki erta bahorda keslanish kerak. Faqat keslanayotganda biroz yashil barglar albatta qoldirish kerak, chunki hamesha yashil o'simlikni keslayotganda albatta birozgina yashil barglar qoldirilishi kerak. Bu o'simlikni daraxt bo'lib o'sadigan turlari bor va buta bo'lib o'sadigan turlari ham bor. Albatta bu o'simlik barglari sariq yashil aralashgan yoki oq sariq yashil aralashgan holatdagi o'simliklarni e'tibor beriladigan bo'lsa, barglari yashillashib ketishga harakat qiladi, ya'ni ayrim shoxlarida yashil barglar paydo bo'lishni boshlaydi. Albatta o'sha yashil barglar yoki yashil novdalar kesib olib tashlanish kerak. Bo'lmasa butun o'simlik yashil holatga aylanib ketadi. Shunga e'tibor berish kerak. Devor urdik. Devorni mana eski ko'rinishdagi toshlardan foydalandik, chunki inglizlar shunaqa
eski ko'rinishdagi tosh har qanday narsani eski holatini xolashadi, yangi yaltiragan narsani xolamaydi va bu devorni orqasiga mana shu hamisha yashil eliagnisdan foydalandim. Mana juda go'zal barglari oq sariq yashil ranglar aralashgan. Toshlarni ham ko'rsatganimdek juda ham eski. Ular albatta magazindan sotib olsa bo'ladi. Quruvchi kompaniyadan foydalandi albatta bu ishlarda. Mana ushlarni ham ko'ryapsizlar. Juda ham shunaqa ko'rinishda g'ishlar bo'ladi, qorayib ketgan va albatta sotiladi. Shulardan foydalandik. Mana bu yerda ko'ryapsizlar, mana yozuv. Yozuvga ham e'tibor berib qo'yaman. Mana ko'chada qo'yib qo'yiladi. Permit holders only. Ya'ni uyda egalari shu ko'chada mana mashinalarda yo'lda bo'lgan mana parkovka qilinadi. Uyda egalari parkovka qilishga ruxsat beriladi xolos degan ma'noda. Mana tayida Monday to Friday 11 to 1, 11 am to 1 pm. Bu degani ertalabki 11 dan soat 1 gacha boshqa odamlar bu yerda parkovka qilish mumkin emas. Faqat uyda egalari 11 dan 1 gacha parkovka qilish mumkin. Ya'ni u degani boshqa odamlar parkovka qilish mumkin emas. Uydagilar albatta 24 soat parkovka qilish mumkin. Boshqa odamlar 11 dan 1 gacha parkovka qilib bo'lmaydi bu yerda. Shunaqa tartiblar qo'yilganki, qolgan odamlar mashinasini shu kunlar davomida shu yerga tashlab ketmaslik uchun. Va bu yerda albatta tekshirib boriladi. Parkovkalarda noto'g'ri qilinsa jarima solinadi. O'tgan hafta menga ham jarima solishdi. 95 funt jarima, $110. $110 jarima to'lashga to'g'ri keladi noto'g'ri parkovka qilinsa. Shuning uchun mana qanga warning signs deyiladi inglizchasiga, ogohlantirish belgilari qo'yiladi. Mana shu uyni oldiga ham shunaqa ogohlantirish belgi qo'yilgan ekan. Yo'l-yo'lakay bog' dizaynerlik qilish jarayonida sizlarga qo'shimcha ma'lumotlar ham berib o'tib ketaman Londondagi tartiblar bo'yicha. Uyni oldi bog' qurga kirish eshik, ya'ni biz endi ravot deymiz, bu yerda endi shunaqanga palatiga 120 shunaqa yog'och eshiklar qilinadi. Mana ko'ryapsizlar, o'ng tomoniga mana box hech qildik. Hamisha yashil. Mana toshlarni ham yangitdan bu tomonga ham o'rgizdik. Kirish joyiga mana chiroyli qilib o'ng tomonga va chap tomonga gul maydonlarni tashkil qildik. Mana ichkariga kirib boramiz. Ko'ryapsizlar, mana ichkariga kirib borganimizdan keyin mana ko'cha tomon kirib borganimizda mana chap tomonda gullar maydonini tashkil qildik. Chiroyli qilib chegaralarda mana shu Victorian hedging stones deyiladi, shulardan foydalandik. Va o'simliklar bilan to'ldirdik. Xo'p, nimalardan foydalandik? Bu yerda mana katta o'simliklardan biri hamisha yashil bo'lgan wyburnum. Erta bahorda oq mayda gullar bilan gullaydi. Mana. Va uni yonida fuchsia. Bizda fuchsia deyiladi. Fuchsiyani shunaqangi mayda gullik varianti. Bu mana shu mayda gullik fuchsia 100% quyoshda ham o'sadi, yarim salqin, yarim quyoshda ham o'sadi. Biz mana shunaqangi variantidan foydalandik. Hamda bularni tagiga mana ko'radigan bo'lsak, mana yunonimiz kichkina bir tomonga yunonimiz ekdik. Juda ham ko'p kukuralardan foydalandik. Mana yashil kukura, mana bunaqangi rangdagi kukura, bu rangdagi kukuralar. Buni orqasiga mana ko'ryapsizlar, hilibolardan foydalandik. Hilibolar endi qishda gullaydi bular. Shuning uchun albatta qishda ham bizga yashillik kerak. Hilibolar o'zingizlar bilasizlar, hamisha yashil, qishda ham baklarning yashilligini saqlaydi. Kukuralar ham qishda yashilligini saqlaydi ranglarini. Hamda hilibolar qishda gullaydi bizda. Dekabrdan boshlab to martgacha hilibolar gullaydi. Shunaqa tartibda kukuralardan foydalandik va hilibolardan foydalandik. Uni tepasida ko'rasizlar, mana fuchsia. Va mana uyga yaqinlashayotganimizda mana bu uyga kirish joyi. Albatta mana katta to'rtburchak shaklida yunonimiz ekdik. Yunonimizda ham mana ko'ryapsizlar, variegated varianti, ya'ni bakida oq va yashil ranglar ishtirok etgan varianti. Va mana shu uyni kira olishiga yana qaytamiz orqaga. Mana uyni kira olishida mana chap tomonni ko'rsatdim. Mana endi o'ng tomonda ko'rsatadigan bo'lsak, o'ng tomonda mana hamisha yashil box hedge'dan foydalandik va uni orqasida ko'ryapsizlar, hydrangea, ya'ni gardenziya. Bu ham hamisha yashil gardenziya.
hamisha yashil rangida saqlanadi o'zini. Mana bu gartenziyani balandligi 2 metr, 2,5 metr hozir shunaqa balandlikda. Mana to' pastgacha gullayapti. Mana ko'ryapsizlar. Gartenziyalarimiz juda yaxshi gul beryapti bu safar. Juda yog'ingarchilik ko'p hozir Londonda. Va gartenziyalarda yonida juda katta fatsiya. 3,5-4 metr balandlikdagi fatsiya. Mana ko'ryapsizlar, bu tomonga fatsiya ekdik. Yashil rangida. Chunki aytganimdek, uy oq, shuning uchun yashil ishlatdik, vegetativ ishlatmadik. Mana ko'ryapsizlar, bu fatsiyaning bo'yini 3 metr, 3,5 metr balandlikda. Juda katta. Shuni shunday olib kelib, shu burchakka shunday ekib qo'ydik. London shunaqa joyki, butun dunyodan hamma o'simliklar shu yerga olib kelinadi. Bu yerda har narsani sotib olish mumkin. Pulingiz bo'lsanglar albatta har narsani sotib olish mumkin. 3-3,5 metrli balandlikdagi fatsiyani ham albatta garden centerlardan, ya'ni o'simliklar markazidan sotib oldik va shunday olib kelib shu yerga o'rnatib qo'ydik. Ushbu o'simlikning inglizcha nomi Fatsia japonica bo'lib, o'zbek tiliga tarjima qilinganda Yapon fatsiyasi deb nomlanadi. Bu o'simlikni yana bir nomi Yapon araliyasi ham deb nomlanadi. Ushbu o'simlik hamisha yashil bo'lib, barglarini kattaligi va chiroyliligi bilan odamlarni o'ziga rom etadi. Vatani Yaponiya bo'lib, kelib chiqish nomi Fatsi degan Yapon so'zidan olingan bo'lib, ushbu Fatsi so'zini o'zbek tiliga tarjima qilsak, 8 degan ma'noni bildiradi. Ya'ni barglarda 8 ta bo'laklardan iborat bo'lganligi uchun barglari shunaqa Yapon tilida Fatsi deb nomlanib, 8 bo'laklik bargli o'simlik deb nomlangan ekan. Ushbu o'simlik balandligi 3-4 metr bo'ladi. Bu o'simlikni pastroq qilib ushlab turish ham mumkin, albatta kestlash yo'li bilan. Ushbu o'simlikni kestlash davri kech qish yoki erta bahor yoki bo'lmasa yoz davomida ham kestlasa bo'ladi. O'simlikni agarda bo'yini pastroq saqlamoqchi bo'lsa, birdan 3 qismini kestlab borsa bo'ladi. Birdan 3 qismini albatta kestlansa, yana ko'karib chiqa oladi. Ushbu o'simlikni ekishda joyini tanlaydigan bo'lsak, ekiladigan joyi albatta yarim salqin yoki 100% salqin bo'lishi ham mumkin. Tuproq hech qanday muhim tuproq tanlamaydi. Oddiy shirin daralashgan suv o'tkazish uchun tuproq bo'lishi kerak. O'simlikni sug'orish tartibi ekiladigan bo'lsak, o'simlik ko'p suv talab etmaydi. Barglarining kattaligi havodan ko'p namni tortib oladi. Fatsiya eng go'zal o'simliklardan biri bo'lib, bu fatsiyani har xil turlari bo'ladi. Buna eng asosiy go'zalligi barglarida bo'ladi. Barglarni hamisha yashilligi, barglarda oq ranglar aralashgan barglar turlari ham bo'ladi. Hamda fatsiya gullaganda juda ham chiroy kirib ketadi. Gullari yumaloq oq chiroyli rangda bo'ladi. Hamda gullarni o'rnida o'z navbatida mevalar ham qiladi. Mevalarni qora yumaloq shakllari o'z navbatida shu o'simlikni go'zalligini yanada ham oshiradi. Fatsiya japonikani devorga chirmashib o'sadigan turlari ham bo'ladi. Albatta, ushbu turlaridan yashil devorlar tashkil qilish jarayonlarida foydalanish mumkin. Mana shu burchakka mana ko'ryapsizlar, chiroyli qilib uyga kirish joyida o'ng tomonda gullar maydoni tashkil qildik-da. Gul maydoni qilib turib, mana devor urdik. Mana bu tomon endi pastdagi etajdagi uyga kirib ketiladi bu yer. Mana shu yerga devor urib turib, shu oraliqqa 2 metrga 2 metr bo'lgan joy tashkil qildik-da, tuproq bilan to'lg'izib, mana shu 3,5 metrli fatsiyani olib kelib, shunday gum etkizdirib ekib qo'ydim, qaranglar mana. Mana chiroyli gullar yotib. Fatsiyaga albatta hech qanaqangi bir muhim tuproq ishlatish shart emas. Oddiy kompost ishlatamiz, ya'ni oddiy chirindagi aralashgan tuproq ishlatamiz. Yaxshilab ekib, birinchi yil sug'orilib, keyingi yil sug'orish kerak yo'q. Umuman suvsiz o'zi yashaydi. Albatta yarim salqinda chiroyli oq gullab va qora mevalar qiladi. Gullaganda ham albatta juda ham chiroy beradi. Mana yashil fatsiyan tayida ko'ryapsizlar, mana skimiya japonika. Skimiya japonikani erkagi bu. Albatta bu gullaydigan varianti. Qishga borib, dekabrga borib, bu ham gullaydi. Chiroyli gullarga bo'ladi. Va mana uyda kirish qismiga ko'radigan bo'lsak, mana uyda kirish qismi qizil g'ishlar o'rilgan mana chiroyli qilib chap tomoniga ivy ekdik. Devorga yopishtirgizib. Va mana yerlar pastga tuyaklar bilan boyatdik. Mana bu yerda ko'ryapsizlar, har xil o'simliklardan foydalandik.
petunyalar, mana bir de gardenza ham bor mana. Keyin kamelya mana gullab tugan kamelya. Kamelyaning kichkina varianti, miniatcha varianti bu 10 yildan keyin mana shunday holatda turadi, o'smaydi. Shunaqa miniatcha variantdan foydalanib kamelyalarda ko'ryapsizlar mana bu yerda mana bu tomonda ham mana go'zal tuyaklardan o'rnatdik mana. Hatto ki mana bu yerda yog'och tuyakdan ham o'rnatib qo'ydik. Shu bilan mana uyda bu tomonda Pirus. Hamisha yashil Pirus. Shu proyektimda ko'rib turganlardek Yapon Pirusidan ham foydalandim. Yapon Pirusi bu hamisha yashil o'simlik bo'lib yarim salqın yoki 100% salqın joyda yoqtiradi. Albatta O'zbekiston sharoitida 100% salqınga ekishni tavsiya berardim. Tuproq masalasiga keladigan bo'lsak, albatta Yapon Pirusiga maxsus tuproq kerak bo'ladi. Ushbu o'simlik asid moddasiga boy bo'lgan tuproqni yoqtiradi. Shuning uchun biz 50 kishi tuproq ishlatamiz Britaniyada, Angliyada. Buni keslashga keladigan bo'lsak, albatta keslash tartibi iloji boricha biz Britaniyada buni keslamaymiz, chunki Yapon pirisi juda ham sekin o'sadi. Keslashda deyarli hojat yo'q, chunki o'zini shaklini o'zi saqlab boradi, chiroyli shaklini. Agar keslash kerak bo'lgan taqdirda albatta erta bahorda gullab tugaganda, albatta aprel oyida gullab tugaydi. Gullab tugashiga ila keslash mumkin. Bu o'simlik butasimon o'simlik bo'lib, albatta bo'yi Britaniyada 2-3 metrgacha bo'ladi. Lekin bu o'simlikni nocha bo'ladigan turlari ham bor. Albatta men Avstraliyaga qilgan safarimda bu o'simlikni daraxt bo'lib o'sayotganini ham o'z ko'zim bilan ko'rganman. 4-5 metr balandlikda o'sayotganini ham ko'rganman. Shuning uchun bu o'simlikni O'zbekiston sharoitida albatta unaqa katta bo'ladi deb o'ylamayman. 2 metrgacha bo'ladi. Yana bir jihatiga keladigan bo'lsak, ushbu o'simlikda banklari har xil bo'ladi. Hamisha yashil bankli bo'ladi. Banklarda oq va yashil ranglar aralashganligi yoki banklarda yashil va pushti rang aralashgan turlari ham bo'ladi. Bu o'simlikni erta bahorda gullashi, chiroyli gul berishi bitta go'zallik bo'lib, ikkinchi go'zalligi erta bahorda banklarini yashil rangdan pushti rangga aylanishi buni o'zi ikkinchi go'zallikni ham beradi. Albatta bu holat yilning oxiriga yetgungacha yana bir takrorlanadi. Ya'ni yana qayta gullaydi va yana barglari pushti rangga kirib boradi. Shuning uchun men ushbu proyektimda ushbu o'simlikdan ham foydalandim. Albatta sizlarga ham ushbu o'simlikdan foydalanib bog'ingizni go'zal qilishni tavsiya beraman. Sug'orish masalasiga kelsak, albatta O'zbekiston sharoitida har qanday o'simlikni tez-tez sug'orishga to'g'ri keladi. Hamisha yashil o'simliklarni albatta tez-tez sug'orishga to'g'ri keladi. Ushbu o'simlik ham hamisha yashil o'simliklar singari baklariga suv berish tartib bilan sug'orilishini yoqtiradi albatta. Hamda sug'orayotganda ko'proq temir moddasi berilsa, temir moddasi o'sha baklarni yashilligini ta'minlaydi. Hamda bahorda va yoz davomida gullayotganda baklarni chiroyli bo'lib pushti rangga kirishini ta'minlaydi. Shuning uchun albatta sug'orayotganda hech bo'lmasa oyda bir marta yoki ikki marta temir aralashgan suyuqlik moddalarini qo'shgan holda sug'orish tavsiya etiladi. Hamisha yashillikni ta'minladi. Mana ko'ryapsizlar, mana ivylar ham hamisha yashil, bu yerda mana yunonimiz ham hamisha yashil. Bu yerda endi shu uyga kirish bo'lgandan keyin, uyga kirishni yon tomonida to'rtburchak shaklida mana biz maydon tashkil qildik. Maydon tashkil qilib, maydonda mana o'rtasiga yumaloq shakldagi manzarani berdik va shu yerga albatta endi biz katta tuyak olib qo'ymoqchimiz. Katta tuyak olib qo'yib, uning ichiga hamisha yashil bir o'simlik qo'yamiz. Mana atroflariga mayda toshlardan tashladik. Mana ko'ryapsizlar, bu tomon mana ko'cha. Mana ko'chani sizlarga ko'rsatdim ko'cha tomondan. Endi bu uy tomondan ko'chani ko'rinishi. Katta kamelya ham bor mana, balandligi 3,5 metr keladi mana katta kamelya. Kamelyaning mana orqasida ko'cha tomonda ko'ryapsizlar, mana shu o'zimiz chinorlar. O'zimiz chiroyli chinorlar mana erta bahorda keslab qo'yishdi.
Mana shu kesilgan chinorlarni ko'rishim mana Londonda. Erta bahorda kesilgan. Mana yana bitta chinor erta bahorda kesilgan. Bular hammasi mana shu ko'chaning go'zalligini beradi, qaranglar. Naqadar chiroyli chinorlar. 2 yil 3 yilda bir marta kesilishadi. Mana po'stlog'ini qarsanglar, qanaqa chiroyliligini. Semiz katta bo'ladi ingliz arlari futsiyaning nektarini olyapti. Futsiyalarda qanchalik chiroyliligi. Mayda gullaydigan futsiya. Albatta yozda chiroyli gullaydi. 100% quyoshda o'sadi bu albatta. Kichkina gullaydigan futsiyalar ham salqinda ham yashaydi. Salqinda ham juda chiroyli gullar beradi. Mana hozirga ekkan joyimiz albatta yarim salqin, yarim quyoshli joy. Demek bu tomonimizda futsiya, kamila, mana manovi endi yellow hedge qildik. Endi bu o'ng tomonimizda ham buni qo'shni bilan shu uyni o'rtasini ajratuvchi yashil devor tashkil qildik. Albatta yog'och panellardan foydalanmadik. Londonda agar yog'och panel qo'ysangiz ham 1.5 metrdan oshib balat panel qo'ya olmaysiz, qonun bor. Nosh qo'ya olmaysiz. Yo yog'och panel qo'yishingiz kerak bo'lmasa yashil shunaqangi devor tashkil qilishingiz kerak. Demak, biz nimadan foydalandik bunda? Mana bu yerda ko'ryapsizlar, balat devor yuritdik. Yashil. Shunday atkilik qo'ydik, chunki mana kattalarni birgalashtirib tekkida va tekis qilib keslab qo'ydik. Londonda albatta shunaqa katta o'simlikni sotsa bo'ladi. Biz bularda O'zbekistonda devor gul deysizlar, Angliyada bular privet deb nomlanadi. Albatta mana shu kichkinagina proyektchamiz sizlarga yoqdi deb o'ylayman. Mana shu uyda oldi tomondagi bog'i eniga 7 metr, uzunligi 11 metrlik joy. Shu kichkina joyga shuncha narsalarni joylashtirdik va go'zallashtirishga harakat qildik. Hamda mana kirish joylarini ham albatta tuyaklar bilan boyitib, ranglar bilan boyitdik. Ishlarimiz yoqdi deb o'ylayman. Hamda kelgusida ham albatta sizlarni qilib borayotgan proyektlarim bilan tanishtirib boraman muntazam. Hamda sizlar bilan xayrlashib qolaman endi. Kelgusida Oynay Jahon orqali Londonda uchrashguncha sizlar bilan xayr. Siz Dunyo bo'ylab telekanalida Landshaft o'z telejurnalini tomosha qilyapsiz. Eslatib o'taman, bizni YouTube tarmog'i orqali ham kuzatib borishingiz mumkin bo'ladi. Obuna bo'lishni unutmang, chunki u yerda siz avvalgi dasturlarimizni ham bemalol tomosha qilishingiz mumkin. Ko'rib turibsiz, men bir-biridan chiroyli gullar qurshovidaman va yaxshi kayfiyatda dasturimizni davom ettiramiz. Hozir navbatni mahorat darsi sahifasiga beramiz. U yerda gulsevar yurtdoshimiz Abduvoris G'aniyev gartenziyadan qalamcha olish usullaridan birini ko'rsatib beradilar. Assalomu alaykum, Landshaft o'z ko'rsatuvi muxlislari. Hozir sizlarga gartenziya qalamchasidan ko'paytirish usulini ko'rsatib beraman. Bu gartenziyani Dunyo Landshaft o'z Telegram kanalimiz admini Zarina opa berganlar. Bu sorti gartenziya vanilla fries deyiladi. Demak, ishni boshladik. Shoxlarni avval gullarni olib tashlaymiz. Qalamchamizni kerakli joydan kesib olamiz va barglarni yulib olib tashlaymiz. Aks holda shoxchamiz bor kuchini ildiz chiqarishga sarflaydi.
qalamchalarimizni bir martalik stakanchaga ekamiz. Ortiqcha suv qolmasligi uchun stakan tagini kesib olamiz. Tuprog'imiz torf va perlitdan iborat. Stakanlarimizga tuproqni solamiz va ildizini tezroq chiqazishi uchun Carnewine, ya'ni ildizdoridan foydalanamiz. Shoxchalarimizni Carnewine'ga botirib olib va tuproqqa ekib qo'yamiz. Bu mayda shoxchalarni ham tajriba sifatida ekib ko'ryapman. Asosiy shox mana katta shoximiz. Buni ham barglarini olib tashlaymiz va Carnewine'ga botirib torfga ekamiz. Oxirgi qiladigan ishimiz teplichka. Men oddiy salafandan foydalandim. Shu ekkan shoxlarimiz xudo xolisa 20-25 kunda ildizlab yangi shoxchalari ko'rinib qoladi. Bu o'zim ekib ko'rgan gartenziya mana 20-iyunda ekkandim. Hozir ildizlab yangi shoxlari chiqyapti. Xullas, shu hammaga e'tibor uchun rahmat. Sog' bo'linglar. Uylarda doimo yashil hudud gullab, yashnab turishini tilab qolaman. Aytsam, sitrus mevalarini iste'mol qilishni juda ham yaxshi ko'raman, lekin ularni pishish jarayonini ko'rmagandim, ya'ni bandida turgan holatida va hozir bu yerda guvohi bo'ldim. Bu mevani ham limon deb o'ylagan edim, lekin u O'zbekistonga kelgan yangi tur ekan, nomi ham ajoyib, kumquat deya talaffuz qilinar ekan. Buni men mutaxassislardan so'rab bilib oldim. Uni o'ziga xos jihatlari shundaki, u shifobaxshli xususiyati ham bor ekan, lekin buni Poslog'i bilan birgalikda yeyish mumkin ekan. Ta'mi ham limonga o'xshab ketadi. Anglagan bo'lsangiz kerak. Hozir navbatni sitrus o'simliklar sahifasiga beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun o'tgan Darsimizda davomi sifatida uy sharoitida kiwi ko'chatlarini parvarishlash to'g'risida ozgina to'xtalib o'tamiz. Kiwi ko'chatlarini uy sharoitida parvarishlash o'ziga yarasha murakkablikni talab qiladi. Sababi, kiwi u yovvoyi hisoblanadi. Kiwiga biz beradigan udobreniyalar, o'ziga yarasha tuproq va havoning nisbiy namligi kerak bo'ladi. Eng muhim narsalari kiwi minus 30 gradusgacha sovuqqa chidaydigan ko'chat hisoblanadi. Bu minus 30 gacha chidaydigan narsani uy sharoitida parvarish qilgan paytingizda uy sharoiti unaqa sovuq yo'q, doim o'sib turadi degan fikr xato narsa, chunki u vaqtga kelgan paytda yorug'lik kamaygan tufayli kiwi baribir tinim davriga kiradi. Barglarini tashlaganda oddiy cho'p holatida qolishini kuzatishimiz mumkin. Kiwi ko'chatlari parvarish qilinganda doimiy ravishda namlikni yoqtirganligi sababli bu ko'chatlarda tuproq qismi 60% namlikda turishi kerak. Kuzatib turamiz, tuproqning ustki qismi nam bo'lib, pastki qismi quruq bo'lib qoladigan bo'lsa, kiwi ko'chatlarini barkida sarg'ayishni kuzatamiz va turg'urligini yo'qolishini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Kiwi oldingi darslarimizdan ma'lumki, ikki jinsli o'simlik hisoblanadi. Bunda erkak va ayol ko'chatlari bo'ladi. Uni bilish uchun tanadagi ko'pchilik qizil barglarni tagidagi xoshiyalarga nisbatan olishni boshlashadi. Bu noto'g'ri fikr. Masalan, bu ko'chatimizda pushti, bu ko'chatimizda qizil ko'rinib turibdi. Bu erkak, bu ayol degani emas. Yoki tuklarini soniga qarab turib aytish mumkin deyishadi. Bu ham noto'g'ri fikr. Kiwini erkak ayolligini faqat gullaganda guliga qarab bilgan ma'qul hisoblanadi. Ikkinchidan, kiwi ko'chatlari o'stirish mobaynida 6-7 yiliga borib urug'idan chiqqan kiwi ko'chatlari gullashni boshlaydi.
tuvakda o'stirilgan kivi ko'chatlari ham agar u payvand urilsa, payvand qilinadigan bo'lsa, ertaroq hosil berish ehtimolligi bo'ladi. Ko'chatlarni o'stirayotgan paytida u ilashuvchan biron nimaga ilashmasa o'sa olmaydi. Doimiy ravishda uni oldida tirgagi bo'lish kerak. Uy sharoitida o'stirganda biz surtak deymiz, kimdir raish deydi. Shevamizda biron nimaga ilashish hisobiga uzum singari o'zini tanasini ko'tarib tura oladi. Kiwida e'tiborli bo'ladigan sohalarimizdan yana biri uni barkini doimiy ravishda namlab turishdir. Gumat preparatlardan foydalanganimizda juda ham zo'r effekt olamiz. Azotli udobreniyalar yoki boshqa NPK shaklidagi dorilarimiz kiwi ko'chatlarida mumkin emas. Ularda yashash tarzida unday udobreniyalar yo'q. Shu sababli u bergan paytimizda kuydirib qo'yishimiz juda ehtimolligi yuqori bo'ladi. Biz uchun yana bir yaxshi jihati u soya sevar hisoblanadi. Quyosh nuri kerak emas. Soyada qolgan paytda ham o'zini juda yaxshi his qiladi. Ikkinchisi kiviga kasallik tushmaydi. Uni kasallik bilan qo'rqitish mumkin emas. Bu ko'chatlar doimiy ravishda kasallikdan xoli holatida ko'rishimiz mumkin. Bu ko'chatlarda kasallik bo'lmaydi. Uy sharoitida banan ko'chatlari yetishtirilganda teplitsadan nima farqi bor degan anaqa holat bo'ladi. Uy sharoitida osay bo'lmaydi. Tuvada ham hosil olish mumkin banan ko'chatlardan, lekin uy sharoitida namlikda ushlab qolish qiyin bo'ladi. Xonani harorati nisbiy namlikka qurib ketganda banan ko'chatlari o'zini saqlash maqsadida uni barglardagi ozuqalarda suvni, zapas energiyasini tortib olishni boshlaydi. Natijada barglar tez quruvadi, asosiysi o'sib nuqtasi saqlanib qolaveradi, lekin atrofdagi pastki barglarni qurishi kuzatishimiz mumkin bo'ladi. U o'suvdan albatta orqada qoldirishga sabab bo'ladi. Hurmatli do'stlar, bu ananas ko'chati. Ananas ko'chatini O'zbekiston sharoitida yetishtirish uchun katta bir kuch talab qilinmaydi. Faqat issiqlik va yorug'lik so'raladi bizning sharoitimizda yetishtirish uchun. Ananas ko'chatini teplitsa sharoitida o'stirish o'zgarishi qiyinchiliklarga ega. Undan ko'ra uy sharoitida tuyada gul shaydolari singari, gul parvarishi singari yetishtirish eng oson qulay usul hisoblanadi. Ananas ko'chatini bizda o'stiriladigan eng ko'p o'stiriladigan ikkita sorti haqida gaplashamiz. Korona farqlari, asosiy farqlari buni tekisligida. Mana ko'ryapsiz, bu tekis sort. Yana bir sortni ko'rsatamiz. U chisimon arra shaklida bo'ladi. Bir-biridan farqi shu. Mevasini katta kichikligida, tez hosil berishida farq bo'ladi. Ananas ko'chatlari mevalarining katta kichikligi uni sortiga bog'liq. Bu ko'chatlarda qancha bu barglari katta bo'lsa, shuncha katta meva beradi. Qancha ko'chat kichkina holatida bo'ladigan bo'lsa, barglari u ko'chatda kichkina shaklda beradi. Bevosita ichiga o'tadigan bo'lsak, ananas ko'chatini tuprog'i qishda namlik ortib ketishi tufayli o'lish juda ham ko'p kuzatildi bizning sharoitimizda. Shuning uchun qishda hisobda suv ichmasligini, issiqlikni saqlash bilan birgalikda namlikni yuqori darajada ushlash kerakligini aytishimiz mumkin. Boshqa ko'chatlardan farqli ravishda ananasdan namlikni ushlash uchun barkidan suv sepish yaxshi rezultat bermaydi. Buni barkidan suv sepgan paytimizda u o'zak qismini ko'rishimiz mumkin. O'zak qismida suv yig'ilishi hisobiga bu joyda suv yig'ilib qoladigan bo'lsa, o'rtasida o'suv nuqtasi chirishi kuzatiladi. Bittadan oxiri chirib turib, yig'ilib uzilib ketadi. Uni o'zak nuqtasidan hosil bo'ladi. Shu hosilda olishda muammolarga kelib chiqishi mumkin bo'ladi. Yana sizning e'tiboringizga nimalar qiziq, nimalar haqida to'xtalishimiz kerakligini Landshaft.uz Telegram kanalidan yoki YouTube kanalidan yozsangiz, shu ko'chatlar haqida to'xtalib o'tamiz va o'zimizda tajribalarimizni o'rtoqlashamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizni doimiy kuzatib boruvchi aziz muxlislar, xabaringiz bor, biz karantin paytida ham ijod bilan band bo'ldik, dasturlarimizni mobil tarzda efirga uzatib bordik va fotojamlanma sahifasini 4-chi va 5-chi mavsum g'oliblariga karantin sababli sovg'alarni topshira olmagan edik. Bugun mana 4-chi mavsum g'olibi Ibrohim Ikromovni taklif etganmiz va 5-chi mavsum g'olibasi Shahlo Allobergenovani ham taklif etgan edik, lekin qizchalari biroz betob bo'lib qolganligi sababli Samarqanddan kela olmadilar. Hozir esa g'olibimizga sovg'alarni topshirish uchun sahifamiz homiysi Zahriddin Flowers pitomnigi rahbari Fahriddin aka Sayfiddinovni taklif etamiz.
Assalomu alaykum Fahrid aka. Va alaykum assalom. Marhamat, o'z bog'imizdan gullar. Rahmat. Xudo xolis, onajoningizga berib qo'yasiz va tabriklaymiz siz uchun qalbdan. Rahmat kattakon Fahrid aka. Juda ham chiroyli gullar ekan. Aynan. Maxsus sog'imiz mana Ibrohimbekka mana bu. Va asosiy sog'imiz. Va'da qilingan Italiyadan keltirgan magnoliya daraxtimizni juda ham chiroyli ekan. Sizga esdalik sovg'alarimiz. Oho. Sizga yordamlashib olgan bo'lardim Ibrohimjon, lekin o'zimda ham qo'limda gul bor. Marhamat. Rahmat sizga. Tabriklaymiz Ibrohimbek. Magnoliya daraxti juda ham uzoq yillar yashaydi. Juda katta daraxt bo'ladi. Yaxshilab parvarishlasalar ancha yillar bu bizdan esdalik bo'lib qoladi, xudo xolasa. Albatta, biz bu borada Ibrohimjonga to'liq ishonamiz, chunki ular o'sha mening tajribamda sahifasi orqali gulshaydolarga ko'plab tavsiyalar berganlar va gullari ham juda ham ko'p. Va ishonamanki, magnoliya bu gulni ham o'sha daraxt holiga keltirib, gullatib, yashnatib yuboradilar. Ibrohimjon, o'zingiz mana shu gulni kutganmidingiz? Magnoliya guli bormi o'zi sizda sovg'amiz, sizga yoqdimi? Albatta, bu bergan sovg'alardan men juda ham xursand bo'ldim. Sovg'ani yoqqaniga keladigan bo'lsa, menga bu gul juda ham yoqdi. Menga tanlash imkoniyatini berishgandi. Meni bog'imda ushbu gul yo'qligi uchun men o'zim magnoliya gulini sovg'a tariqasida berishligini tanladim. Juda ham yaxshi, demak, sovg'amizdan ko'nglingiz to'ldi. Xursandmiz biz bundan. Va mana bu qo'llarimizdagi chiroyli guldastalarni ham bizga taqdim etishdi. Buni albatta onajoningizga sovg'a tariqasida olib borsangiz, menimcha juda ham xursand bo'ladilar, to'g'rimi? Albatta. Bu sovg'alar uchun kattakon Zahirda Flavors ma'muriyatiga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Va 5-mavsum g'olibasi Shahlo Alla Berganova kela olmadilar, xabaringiz bor. Ularni sovg'asini nima qilamiz, Faxriddin? Shahlo xonni g'olib bo'lganini chin ko'ngildan tabriklaymiz. Qizlariga sihat salomatlik, tez kunlar sog'ayib ketsinlar. Sovg'alarni o'zimiz yetkazib beramiz. Juda ham yaxshi, demak, Samarqand viloyatiga yetkazib beramiz. Ibrohim, shu menimcha bu gullarni ham olib borib, qalamcha qilib qo'lingizga kelib qo'ysangiz kerak. Yo'q, aksincha bu gullarni olib borib, onajonimga sovg'a qilib bermoqchiman. Albatta, shunday qiling. Aslo bularni ham ekib, gullatib yashnatishga harakat qilmang, onajoningizga sovg'a qilib bering. Bilasizmi, menda hozir bir fikr tug'ildi. Xo'sh, qanaqa ekan? Bugun mening tajribamda sahifasiga birgalikda, ya'ni o'zingiz navbat bersangiz qanday bo'larkan? Mayli, shunaqa qilamiz. Demak, aziz muxlislar, mening tajribamda sahifasida bugun orxideya gullarini ko'chirib o'tkazish to'g'risida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Tomosha qilamiz. Hurmatli gulsevarlar, endi sizlarga orxideya gulini qanaqa qilib peresadka qilish, ya'ni ko'chirib o'tkazish jarayonini ko'rsatib o'tmoqchiman. Ko'pchilik orxideya gulini chiroyli gullab turgan paytda sovg'aga oladi yoki o'zi qiziqib sotib oladi. Lekin ko'pchilik bilmaydiki, mana mashu orxideya gulini tegida, mana mashetida xuddi bir gubkaga o'xshagan narsasi bo'ladi. Bu narsa ildiz chirishiga olib keladi. Gullab turgan paytida orxideyani peresadka qilib bo'lmaydi. Negaki, gulini to'kib yuborish ehtimoli juda yuqori. O'shaning uchun gulini to'kib bo'lgandan keyin darhol peresadka qilish kerak bo'ladi. Mana bu orxideyamiz gullab bo'lgan, ildizlari ko'rib turganingizdek sog'lom, hali. Lekin o'sha gubkasi olinmagan. Bu orxideyani gubkasini olamiz. Bu orxideyamiz esa gullab bo'lgan, lekin shoxi qurimagani uchun qoldi. Bu mash shoxlardan yana yangi vetga chiqarib gullash ehtimoli bor. Buni ildizida chirish holatlari yuzaga kelgan. Buni chirigan ildizlarni olib tashlab, yangi gruntga ekamiz. Birinchi bu orxideyadan boshlaymiz, ya'ni gubkasini olish jarayonini ko'rsatib o'taman. Men imkon qadar eski hamma gullarda ham eski gruntini ishlatmayman. Xoh orxideya bo'lsin, xoh aglonema bo'lsin, chunki gruntda qanaqadir gripkoviy kasalliklar, nimadirlar bo'lishi mumkin. O'shaning uchun eski gruntini tashlab olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, kichkina stakanchik shaklida. Mana yumshoq gubka. Mana mashini to'liq tozalaymiz. Ildizlari juda ham sog'lom chiqdi. Bitta mana mashina ildizi chirigan. Mana
qolgan ildizlari hammasi sog'lom. 8-mart kunida olingan orxideya. Bular hammasi sog'lom va yangi ildizli. Ildizlar ko'rib turganingizdek mana juda ham baqmat, yaxshi. Keyin ko'pchilik orxideya umuman tuvada ekilib turgan paytida ham bayini olishda xato qiladi. Mana qilib tortishadi va noto'g'ri bo'ladi. Orxideyaning bayini juda oson olish usuli mana mashinadan yirtasizlar. Yirtib to'g'ri olib ketsangiz mana mashinada ketadi va oxiriga borib ikkiga ajraladi. Ildizi ham qimirlamaydi. Bayi ham osonlikcha olinadi. Eski bayli barq tushib ketadi, peristatika bo'ldi, o'shaning uchun eski baylarni olib tashlaymiz. Bu ko'rsatgan usulim gul mamnaqa ekilib turgan paytda shunaqa qilib olasizlar, ya'ni yana bir marta ko'rsataman. Mana mandan boshlaysizlar, ikki tomonga yirib, oxirgacha olib borasizlar. Bunisini bu tomonga, bunisini bu tomonga qilsanglar, oson ajralib chiqadi. Orxideyani mana tozalab oldik. Endi bu tuvagimizga yangi qara solamiz. Tuvagimizni agar iloji bo'lsa mana mamnun qilib teshib olganimiz yaxshi. Qizdirilganmi yoki boshqa temir bilan, negaki bunaqa qilsak gruntimizni qurishi oson bo'ladi va ildiz chirish foizi anchaga kamayadi. Eski gruntni chetga ortiramiz va bu gruntdan solamiz. Orxideyamizni tuvaga joylaymiz va atroflaridan karani sotib chiqamiz. Kara oralariga, ildizlar orasiga ham yaxshilab kirishi kerak. Bo'lmasam, gulimiz yaxshi o'rnashmaydi tuvaga. Turli tomondagi og'ib ketish holatlari kuzatiladi. Mana mamnaqa orada ochiq joyli qolishi kerak emas. Qo'limiz yetsa, qo'limiz bilan yoki bo'lmasam ruchkami, qalammi, shunaqa uzun narsalar bilan oralariga ham joylashtiramiz. Ildizlari imkon qadar tuvadan ko'rinib tursin. Chunki ildizlari qanaqa holatda rivojlanyapti? Yashil bo'lyaptimi, yangi ildizlar chiqaryaptimi yoki aksincha orqaga qarab ketyaptimi, chiriyaptimi? Kuzatib turishingiz kerak. O'shaning uchun ildizlari juda qarang orasida qolib ketmasdan ko'rinib tursa, o'zingiz kuzatib turasizlar gulingizni. Qay ahvolda rivojlanishi yoki bo'lmasam orqaga ketishi. Mana ko'rib turganingizdek, karalarni yaxshilab joylashtirib oldik. Oralig'ida bo'shliklar qolmadi. Endi gulni o'zini sal tekislab joylashtiramiz. Bu gulimiz o'zi aslida o'sishi qiyshiq o'sgan boshida, o'shaning uchun juda tekis bo'lishini imkoni yo'qroq. Qo'ldan kelgancha tekislashga harakat qilamiz. Mana ko'rib turganingizdek, buni peristatika qilib bo'ldik. Endi navbat ildizida chirish holatlari yuzaga kelayotgan ikkinchi orxideyaga. Uni ham gruntini yangi gruntga aralashtirmaymiz. Bu torf bilan kokos chips aralashmasiga ekilgan edi. Ildizi juda yomon ahvolda. Sog' ildiz qolmagan desek ham bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, ushlasak bu ildizlar hammasi mana yumshoq uzilib ketyapti. Lekin mana yangi ildizlar ham bor. Bu mana manbili karaga mana shu ildizlarni uchini kirgizib eksak, shular ildiz otib Xudoq xohlasa o'sish bo'ladi. Chunki yangi bayli chiqaryapti bu orxideya. Yangi bayli chiqaryaptimi? Demakki hali umid bor. Mana chirigan ildizlardan tozalab oldik. Faqatgina mana shurugini
sağ ildizda qoldi. Mana shuncha chirigan ildizlar chiqdi. Bu gruntni ham hammasini to'kib tashlaymiz. Chetga o'tiramiz va yangi karadan solamiz. Mana bu ildizlarni ham bu o'zi tepada turdi, boshida. Endi xos shu ildizlardan faqat umid tushan uchun bu ildizlarni ham karam ichiga qo'yib ekvamiz. Atroflarini. Bunda o'zi ildizlar unaqa ko'p emas, ko'rib turganingizdek, karalar juda yaxshi joylashgan. Boyiginda ildizlari ko'p edi. Shuncha kara ildizlarni orasiga yaxshi kira olmagandi. Bunda ildiz yo'qligi hisobiga kara juda yaxshi joylashdi. Mana ildizlar ham hammasi qo'mildi, ochuv ildizlar qolmadi. Mana shu bitta shu ildiz qoldi, shuni ham atrofiga kara solamiz. Mana orxideyalarimizni ekib bo'ldik. Endi bulaga mana bunaqa orxideyalar uchun maxsus mo'ljallangan vitamin minerallarga boy palchikalar bo'ladi. Bularni shundoq ildiziga yaqin joyiga tiqib qo'yiladi. Lekin e'tibor beringlar, ildiziga tegib qolish kerak emas. Ildizini kuydirish holatlari yuzaga kelishi mumkin. Tiqib qo'yiladi va bu har sug'organingizda azgina-azginadan erib orxideyaga udobrenie vazifasini bajaradi. Orxideyalar uchun men mana shu HB101 vositasidan foydalanaman. Bu juda ham yaxshi. Gullar faqat orxideya uchun emas, hamma gullarni ham stressdan chiqarishga yordam beradi. Mana bunaqa ichishda bo'ladi va bu 1-2 tomchisi 1 litr suvga ishlatiladi. Ayniqsa orxideyalarni ildizi chirigan holatlarda yangi ildiz chiqishini juda ham tez rivojlantirib beradi. Hozir biz ham buni sug'orishga qo'yamiz va albatta shu HB dori vositasi yordamida. E'tiboringiz uchun rahmat. Mana azizlar, o'simliklar olamiga qilgan sayohatimiz o'z poyoniga yetdi. Ko'rsatuvimiz uchun ajratilgan vaqt ham tugab bormoqda. Agar siz mana shu muddat ichida o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob ola olgan bo'lsangiz, biz o'z maqsadimizga yetgan bo'lamiz. Xayrlashish oldidan shiorimizni eslatib o'tmoqchiman. Biz sog'lom va ko'rkam muhit tarafdorimiz. Shunday ekan, safimizga qo'shiling. Dunyo bo'ylab telekanalidan uzoqlashmang. Xayr, salomat bo'ling.